Baliq tushibdi, baliq. Necha so'm deysizmi kilosi? Kilosi 25, ha? Bozor bebozor tovladi-ku, ay. Bozor bebozor. Ay, arg'i bozordan. Uydan bormi? Telefon nomeringizni aytib berasizmi? YouTube'a qo'yamiz. Uydan olib ketadi ular. Reklama ishlab beraman sizga. Baliq 25 ming so'm. Yana baliq 25 ming so'm. 25 ming so'm. To'ylara 35 ming so'mdan ko'rilib boradi. Ha, to'ylara 35 ming so'mdan ko'rib beraman dedi. 35 ming, 40 ming so'm. Shu baliq to'ylara dastlabkisi bilan 35 ming so'mdan ko'rilib kirib boradi. Ha, Ana 35 ming so'mdan ko'rib beradi ekan to'ylara bo'lsa aynan kelishib. Xudo xohlasa. Telefon nomerlaringizni aytib o'ting qani. 88 88lik 508 508 38 00. 38 00 Her dedi. gün Telefon etib boraverasiz, o'zi kelishib beraman dedi. Baliq 25 ming so'm. Yaxshi, bu savdosi bersin.